Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ronaldo'ning Jorge Mendes bilan hamkorlikni to'xtatgani sababi ma'lum bo'ldi. Cristiano Ronaldo va uning agenti Jorge Mendes o'rtasidagi muammo Manchester Unitedni tark etish masalasidagi qarama-qarshilik sababli paydo bo'lgan. The Athletic xabariga ko'ra, portugaliyalik mashhur futbol agenti Ronaldo'ning Manchester Unitedni tark etishiga qarshi bo'lgan. Qayd etilishicha, Jorge Mendes mijozining Manchester klubini tark etish xohishidan kelib chiqib, unga Chempionlar Ligasida ishtirok etuvchi yangi klub qidirishga tushgan. Ammo Ronaldo haftalik maoshini 80 ming funtgacha qisqartirishga rozi bo'lganiga qaramay, Yevropa Chempionlar Ligasida ishtirok etadigan hech bir klub aniq taklif bildirmagan. Shu bois Mendes Ronaldo'ning Manchester Unitedda qolib, o'z o'yini bilan yana avvalgi darajasini tiklash va keyingi mavsum Yevropa Chempionlar Ligasida to'p surish imkoniyatini qo'lga kiritishni maslahat bergan. Futbolchini MU'da qolishga ko'ndirmoqchi bo'lgan. Ammo Ronaldo agentining taklifini rad etib, 20 yillik hamkorlik sovuqlashishiga sabab bo'lgan. Cristiano Mendes bilan hamkorlikni boshqa davom ettirmaslikka qaror qilgan. Al Nassr bilan muzokaralar va shartnom imzolanishida ham Jorge Mendes ishtirok etmagan. Ushbu transferni portugaliyalik futbolchining shaxsiy menejeri Ricardo Rigofe amalga oshirgan. Avvalroq Rigofe Ronaldoni arab klubiga o'tishga ko'ndirgani va transferni amalga oshirgani uchun Saudiya Arabistoni klubi tomonidan 30 million euro komission mablag' olish haqida xabar tarqalgandi. Eslatamiz, Ronaldo intervyu berib, MU rahbariyati va bosh murabbiyini ochiq tanqid qilgach, jahon chempionati oldidan klub va futbolchi o'rtasida amaldagi kelishuv bekor qilingandi. Barselonada Messi uchun chempionlik yo'lakchasi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Bavariya Keyning transferdan voz kechishga qaror qildi. Myunxenning Bavariya klubi Robert Lewandowski jamoadan ketganidan so'ng markaziy hujumchi pozitsiyasiga o'yinchi qidirmoqda. Myunxenliklar uzoq vaqtdan beri Tottenham futbolchisi Harry Kane bilan bog'lanib kelgan. Biroq Bundesliga granti boshqa nomzodlarga e'tibor qaratdi deya xabar bermoqda Sport Bild nashri. Gap shundaki, Bavariya Harry Kane'ning transferini deyarli imkonsiz deb hisoblaydi. Birinchidan, futbolchilar kamdan-kam hollarda Premier Liganing top klublaridan Bundesligaga o'tadi. Ikkinchidan, Harry Kane juda qimmatga tushadi. Uchinchidan, angliyalik futbolchining o'zi ham Tottenhamni sovrinlar sari yetaklash niyati haqida bir necha bor gapirgan. Natijada Bavariya 90 million euroga baholangan 29 yoshli Harry Kane'ning transfer variantidan voz kechishga qaror qildi. PSG o'zining yulduz futbolchisini 100 million euroga sotishni rejalashtirmoqda. PSG o'zining sport loyihasini qayta formatlashni rejalashtirmoqda. Parijliklar Lionel Messi va Kylian Mbappega umid qilib jamoani yangilashni rejalashtirmoqda. Neymar hujum uchligida bo'lishi mumkin. Ispaniyaning sport nashri xabariga ko'ra, PSG kelasi yozda braziliyalik yulduzni sotishni rejalashtirmoqda. PSG Neymar uchun 100 million euro talab qilmoqda. O'tgan yili parijliklar braziliyalik futbolchi uchun 150 million euro so'ragan bo'lsa, endi transfer real bo'lish uchun talab kamaytiriladi. Neymar fevral oyida 31 yoshga to'ladi. Braziliyalik futbolchi futbol tarixidagi eng qimmat futbolchi bo'lib qolmoqda. PSG bir vaqtlar Neymar uchun 222 million euro to'lagandi. Barcelona Bernardo Silva uchun kurashda Realni mag'lub etdi. Manchester City yarim himoyasi Bernardo Silva katta ehtimol bilan kelasi yozda faoliyatini Ispaniyada davom ettiradi. Sport nashri xabariga ko'ra, 28 yoshli portugaliyalik uchun kurashda Barcelona Realni ortda qoldirdi. Kataloniyaliklar Bernardo uchun Cityga taxminan 80 million euro to'laydi. Silvaning amaldagi shartnomasi 2025-yilgacha mo'jallangan. U joriy mavsumda aprelning 15-ta o'yinida 2 ta gol urib, 5 ta assistentlik qildi. De Xea maoshini qisqartirishga rozi bo'ldi. Manchester United darvozaboni David De Xea maoshini kamaytirishga rozi bo'ldi. Natijada tomonlar yangi shartnoma imzolashga yaqinlashdi deya xabar beradi The Telegraph.
Manchester United David De Gea bilan shartnomani yana 1 yilga uzaytirish variantini faollashtirmadi. Chunki bu holda klub ispaniyalikka avvalgidek haftasiga 375 ming funt to'lashi kerak edi. Buning o'rniga Qizilvistlar futbolchi bilan yangi mehnat shartnomasi bo'yicha kamroq maosh bilan muzokara boshladi. Ansu Fatining transferga qo'yilgani haqida mish-mishlar tarqaldi. Moliyaviy ahvol Barselonani maoshlarni qisqartirishga majbur qilmoqda. Jurnalist Marcel Llorente'ning yozishicha Kataloniya klubi Ansu Fatini transfer bozoriga qo'ymoqda. Qayd etilishicha Barselona Ansu Fatini 70 million yevroga sotishga tayyor. 20 yoshli futbolchining o'zi klubni tark etishni istamayapti, lekin shu bilan birga u ko'proq o'yin vaqtini talab qilmoqda. Ansu Fati Barselona asosiy jamoasi safida 79 ta rasmiy o'yinda maydonga tushdi. Ularda hujumchi 22 ta gol urdi va 9 ta gol uzatmani hamkorlarga taqdim etdi. Barselona bosh murabbiy Xavi Hernandez avvalroq Ansu Fati jamoasi uchun muhim futbolchi bo'lishini aytgandi. Ancelotti Realga futbolchi tanladi. Real bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Madridga Liverpool himoyachisi Ibrahim Konateni olib kelishga qaror qildi. Italiyalik mutaxassis 23 yoshli futbolchining salohiyatini juda yuqori baholamoqda va uning yordamida himoya markazini mustahkamlashni rejalashtiryapti. Manbalar Carlo Ancelotti Konatening jahon chempionatidagi o'yinlarini ko'rib, fransiyalik futbolchiga o'z jamoasi eshiklarini ochganini ta'kidlamoqda. Tabiiyki, Realga Liverpool himoyachisini olish oson bo'lmaydi. Konatening Angliya klubi bilan shartnomasi 2026-yilning yarmigacha tuzilgan. Transfer Market portali ekspertlari iste'dodli o'yinchini 35 million yevroga baholayotgan bo'lsa-da, amalda qirollik klubining xarajatlari bundan baland bo'lishi mumkin. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.